Ben İslam'ını kabul kıldım. Elhamdülillah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Endi bu erkekning ismi Hamza u musulmon bo'ldi va shahodat kalimasini aytdi. Hamza islomni qabul qilishdan oldin ko'p xato va gunohlar qilganligini tan oldi. Hozirda u Yujniy Afrikaning poytaxti Keptaunda yashaydi. U o'zidan uyalmoqda, yuzidagi tatuirovkasi borligidan va satanizm belgisi va yozuvlaridan Allohdan yuzini toza bo'lishligini so'ramoqda va o'zi ham shuni istamoqda. Eslayman, islomni qabul qilmasdan oldin ko'p xatoga yo'l qo'yganman. Odam ato ham juda ham ulkan gunohga yo'l qo'ygan ekan va Alloh shu gunohi uchun jazolagan va yana tavba qilishiga imkon bergan va kechirgan. Bu shuni anglatadiki, biz ham tavba qilsak albatta kechirilamiz. Hamza o'z videolarida aytmoqda, islomdan oldin hayotim bo'm-bo'sh edi.